Taqdimoti bo'lib o'tganiga hali uncha ham ko'p vaqt bo'lmagan yangi modelimiz Nevo Q05. Ushbu avtomobilimiz to'liq elektrda yuradi, bir zaryad bilan 405 km masofani bosib o'ta oladi. 40 kilovatli batareya bilan jihozlangan. O'lchamlariga keladigan bo'lsak, Tracker bilan deyarli bir xil. Q05 avtomobilimizning salon qismi keng, bemalol 5 kishini o'z bag'riga sig'dira oladi. Обшивка lari sifatli кожа dan ishlangan, plastmassa detallari juda ham kam. Avtomobilimizda zamonaviy elektromobillarda bo'lishi kerak bo'lgan qulayliklar mavjud. Ko'pchilik obunachilarimizga albatta birinchi o'rinda narx qiziq bo'lganligi uchun narx haqida gapirib o'tib ketaman. Q05 avtomobilimizning narxi 20 ming AQSh dollarini tashkil qiladi. Kuzov ranglariga to'xtaladigan bo'lsak, 3 xil rangda sotuvda mavjud. Oq, мокрый asfalt hamda стальной ranglarda. Avtomobillarimizni bemalol naqd, avtokredit to'lov usullari orqali xarid qilishingiz mumkin. Batafsil ma'lumot olish uchun pastda ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki avtosalonimizga tashrif buyuring.